Nukusda Qoraqalpog'istonda 2022 yil g'alla hosili uchun yetishtirilgan bug'doyni yig'ib olish bo'yicha seminar tashkil qilindi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Qoraqalpog'iston Respublikasida joriy yilda g'alla hosili uchun jami 53 ming gektar maydonga boshoqli don ekinlari ekilgan bo'lib, yetishtirilgan hosilni nest nobud qilmasdan yig'ishtirib olish uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi va prokurori rahbarligida hududiy shtab tashkil etilgan bo'lib, shtabga 15 ta bevosita mas'ul bo'lgan tashkilot va korxona rahbarlari biriktirildi hamda 2667 ta fermer va g'allachilik klasterlari ro'yxati to'liq shakllantirilib, onlayn platformaga kiritildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi 2022 yil hosili uchun 53 ming gektar maydonlarga kuzgi boshoq don ekilgan. Vegetatsiya davomida kuzgi boshoq don ekinlariga 3 marta azot o'g'itlar bilan oziqlantirilishi, shu bilan birgalikda barg orqali biosfermerlar bilan o'z vaqtida ishlovli o'tkazilganligi, ayniqsa begona o'g'itlar, zarar kunandalarga kasallikka qarshi kimyo preparatlar o'z muddatlari o'tkazilishi fermer xo'jaliklarining dalalarida yuqori don hosillar shakllanishiga sabab bo'ldi. Shuningdek, Bosh prokuratura ishchi guruhi tomonidan respublikada mavsumda ishtirok etishi belgilangan 185 ta g'alla o'rish kombaynlari, 560 dona yuk tashish texnikalari va 740 dona traktor tirkamalari shay holatga keltirilishi va 1.1 milliard so'mlik ehtiyot qismlari ajratilishi ta'minlandi. Seminarda g'allani xarid qilish va sotishda bozor mexanizmlarini joriy etish hamda hududlarda favqulodda vaziyatlarning oldini olish bo'yicha belgilangan vazifalarning mazmun mohiyati, don qabul qilish tartibi, vaqtincha saqlash miqdorlari, g'allani birjada sotish tartiblari tushuntirilib, har bir shoxobchaga biriktirilgan mutasaddilarga don qabul qilish jarayonida qonuniylikni ta'minlash bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi.